Arabiston bilan o'ynayapmiz. Qanaqa komandalar bilan o'ynayapmiz? Nima uchun biz qo'rqishimiz kerak? Qanaqa bola o'ynayapti? Qara zborida qanaqa bola? Men qo'rqib ketaman. Familiyalarni ko'rsam, Shomurodov, Masharipov, Shukurov, Hamrabekov, qara men qo'rqib ketaman. Nahot shu bola hozir chiqib turib Arablardan qo'rqsa? Bola o'ylab ko'ringlar, biz kuchlimiz. Buradan kuchlimiz. O'sha yomon gaplari ham, tanqid ham hammasi menga keladi. Sizlarga emas. Yesh tashlaylik o'zingizlardan. Futbol o'ynaylik bora. Juda ham muhim o'yin. Lekin o'zimiz futbol qilaylik. Agar o'zimiz futbol qilsak, обязательно yutamiz. Ishoninglar, обязательно yutamiz. Har doim poliga chiqsam, ertaga otamdan faxrlanib yursin deb maydonga chiqardim. G'ururlanib yursin deb chiqardim. Lekin bugun menda bunaqa imkoniyat yo'q. Lekin sizlarda bor, sanda bor, unda bor, bunda bor. Bolalar chiqinglar, ertaga otanglar kecha men maydonda yondirib tashlagan meni bolamidi desin. Kecha maydonda arablarni chopib tashlagan meni o'g'limman deb ertaga faxrlanib yursin. Shunaqa qila olamizmi yo'qmi? Davlat!